Nimadir kamdagi tuyulmayaptimi hozir o'zi umuman? Hozircha kam, yaqinda yana hammasi joyiga tushadi. Nasib bo'lsa. Nimaga unaqa o'zgarishlar bo'lib ketdi leybelingizda? O, savollar shunaqami? Xullas, sen meni bilasan, Dudosh. Men o'zimni o'zim odamlarni haydab yuborib, chiqarib yubormayman. Agar senga o'zgarish qiziq bo'lsa, mehnat qildim, ishladim, vaqtimni ketkazdim, pulimni ketkazdim, energiyamni ketkazdim, qo'shiqlarni yozdim, obrazlarni ustida ishladim, hamma narsa qildim, oqlamadi. Uchinchi qiz bo'ladimi yana komandada qizlarda? Albatta. Да, bo'ladi. Albatta, bloger olmaymiz. Man eshitishim bo'yicha, u bloger bo'lmaydi. Скорее всего, bo'lmaydi, но bilmaymiz, sir, короче. Да, sir bo'lib qolsin. Rasmiy aytib bo'ldi, bloger bo'lmaydi deb aytib bo'ldi. Да, bloger bo'lmaydi. В смысле man yurak qarayapsizlar? Odam bilmagan degani u. Ha, qanaqa bo'larkin? Bo'ldi, bo'ldi, gap so'z yo'q. Bog'chalarda fanatist.